Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biraz odattan tashqariroq suhbat uyushtirishni deya qildim. To'g'riroqi safarga chiqqanmiz. Bu safarga manzil Arg'ilon. Arg'ilonga yo'l olyapmiz. Alloh taolo nasib qilsa inshaalloh kechki Arg'ilonga yetib borishimiz kerak. Yo'lda suhbatlashib ketishlikni o'yladim. Savol-javoblarga to'xtala olmaymiz, chunki rundamiz. Rulda suhbatlashsa bo'ladimi desa, menimcha bu bulut orqali suhbatlashsa bo'ladi. Buni qonuniy joyi yo'q. Lekin telefon tushib ketishi mumkin ekan. O'sha tomonlari bor ekan. Xo'p. Mavzu falsafa bo'yicha. Falsafada Kant nazariyasi bor. Falsafani bilgan, o'qiganlar xabari bor. Kant nazariyasi. Kant nazariyasida a priori tushunchasi. A priori. A priori. A priori bu a posteriori degan tushunchani ziddi hisoblanadi. Falsafa bo'yicha men bu lug'atlarga to'xtalib o'taman inshaalloh. Nimaligi to'g'risida, buni nima uchun bu mavzuni ochyapman, nima uchun bu mavzu bilan gaplashib ketaylik deyapman. Bizga kerak psixologik ruhiy mujodalalarda, bahs maydonlarida, ilmiy asoslar bilan bahs qilinadigan maydonlarda falsafiy dunyoqarashlar, falsafiy tamal tushunchalar o'ta muhim ahamiyat kasb qiladi. Buni bilish kerak, ya'ni musulmon odam bilish kerak. A priori, a posteriori kabi tushunchalarni bahs maydonida har bir inson qo'llaydi. Hammamiz o'zimiz bilmaymiz. Masalan, teoriyasini bilmasak ham, lug'atini, uni nimaligini tushunmasak ham, lekin a priori nazariyalarini, a priori terminiga oid bo'lgan teoriyalarni hammamiz qo'llab ishlatamiz. Bilgan odam, a priori nazariyalarini bilgan odam bu terminlar asosida muammoga kirmaydi. Ya'ni bu terminlarni bilmagan odamlar o'zlarining ham boshlariga va boshqalarining ham boshlariga tashvish, muammo yog'dirish ma'nosida muammoga kirishadi. Qur'oni Karim bunga o'xshagan nazariyalarni asl tamal xato nuqtalarini ochib bergan. Inshaalloh unga ham biroz to'xtalishga harakat qilamiz. Xo'p, mavzu a priori. Nima u? A priori lug'atda o'zi nima? A posteriori nima? A posteriori bu fizik moddalarni ilmiy asosda o'rganilib isbotlangan tushunchalarga a posteriori deydi. Lekin metafizik narsalarda ilmiy yo'nalish, masalan, moddani o'rganishlik uslubi bilan yetib borib bo'lmaydigan tushunchalar bor. Moddani o'rganasiz, yetib borib bo'lmaydi. Misol uchun iymonga tegishli masalalar, qabrdagi azob masalasi. Nima deymiz qabrdagi azobni? Biz iymon keltiramiz. Qabrda azob bor deymiz biz musulmon aqidamizda. Lekin modda bilan yetib borsa bo'ladimi? Qabrdagi azobni isbotlasa bo'ladimi? Yo'q deymiz. Isbotlab bo'lmaydi, chunki u modda bilan isbotlaydigan olamni tashkil qilmaydi. Shunga ishonch a priori deyiladi. Ya'ni biz tamal tushunchamizda aqlimizni o'zimizni aqlimizning ostiga iymon bilan buni joylashtirgan bo'lamiz. Aytamizki, qabrda azob bor deymiz. Bizning iymonimiz a priori bu. Biz bilgan a priori bu. Men tushuncha to'g'riroq tushunilishligi uchun shu uslubda misol keltiryapman. Lekin a priorining bu musulmonlar jihatidan avval, masalan, musulmonlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan oldin xristianlar qo'llagan a priori tushunchalarini, ular uchlik haqida shu gaplarni gapirishgan. Uchlik mavzulari. Alloh uchtaning bittasi, bittaning uchtasi kabi gaplarni gapirishgan. Isbot qani desa a priori deyishgan. Bu a priori deyishgan. Ya'ni bu a priori degani bu isbot talab qilmaydigan narsa.
ishonsan ko'rasan deyishgan, ya'ni ishonsan ko'rasan, ishonganingda bilasan degan mavzuni o'rtaga tashlashgan. Xo'p, biz bugungi kunda bu iymon jihatiga tegishli a priorining to'g'ri jihatlari bor. Biz mutawatir tarzda iymonimizga tegishli metafizik narsalarga iymon keltiramiz. Sodiq xabar bilan, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bizga kelgan sodiq xabar bilan iymon keltiramiz. A priori to'g'ri, lekin bizda sodiq xabar bor. Xabar beruvchi zotning sodiqligi bor. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bergan xabar orqali iymon keltiramiz. Xo'p. Endi a priorining lug'aviy ma'nosini taxminan tushundik. Metafizik ilmiy asoslarga suyanmaydi, lekin aqlning ostida bu ayni aniq haqiqat deb ishoniladi. Sodda ma'nosi shu. A priori aqlda ilmiy asoslarga ega hisoblanmaydi, lekin u haqiqat deb qabul qilinadi. Shu ta'rifi shu. Endi buni biz iymonimizga tegishli jihatlarni sodiq xabar bilan, mutawatir xabar bilan a priorini iymonimizga tegishli jihatlarini isbotlab o'tirmaymiz bu joyda. Men mavzuga tegishli narsani aytmoqchi bo'lganim. Ba'zi xabarlar bor. Odamlar ongida a priori shaklda shakllantiriladi. Masalan, bir odamni qoralash kampaniyasi bor. Qoralash kampaniyasida a priori shakllantiriladi. Va bu shakllangan a priori odamlarning ongiga ilmiy haqiqat sifatida, tortishib bo'lmaydigan haqiqat sifatida singdiriladi. Bunga qo'ldan kelgan hamma sharafsizliklar qilinadi. Qo'ldan kelgan hamma sharafsizliklar, hamma xiyonat, tuhmat, bo'xton, hamma narsa qilinadi. Oxiri shunday bir ong shakllantiriladiki, u ongga ko'ra qoralangan odam kim oqlashga urinsa, u qora bo'lib qolaveradi. O'zi u odamning qora ekanligi to'g'risida ilmiy haqiqat umuman bo'lmaydi. Tuhmat, bo'xton, yolg'on ustiga quriladi. Goebbelsning gapi shu a priorining ustida shakllangan gaplardan. Gitlerni o'sha axborot tarqatish bo'yicha asosiy maslahatchilardan biri Goebbels aytganki, 100 marta yolg'onni gapirish kerak degan. Yolg'onni 100 marta gapirsak degan, keyin odamlar ishonishi boshlaydi degan. Hatto 100 marta yolg'onni o'zingiz ham gapirsangiz, o'zingiz ham 100-inchisida ishonishi boshlaysiz. Ana shu ishonishi boshlagandan boshlab siz a prioriga tushasiz. A priorini eng birinchi fan tiliga, ya'ni falsafa fan tiliga kiritgan odam Immanuel Kant hisoblanadi. Kant olmon faylasuflaridan, Kant nazariyalarida a priori juda chuqur o'rganilgan nazariya sifatida, Kantning nazariyalari sifatida o'rtaga qo'yilgan. Demak, ya'ni Kant aytadiki, aqlda bir ishonchni shakllantirib, o'sha ishonchning ilmiy haqiqatiga kirishmasdan turib ishonishga a priori deyiladi. Posteriori, a posteriori degani bor, uni ziddi bu. Hamma narsaga shubha bilan qaraladi, qachonki ko'zingiz bilan ko'rib, qo'l bilan ushlamaguncha isbotlab boraveraman deydi. Bu a posteriori. Xo'p, demak, ta'rifni tushunganimizdan keyin endi a priorining hayotdagi jarayonlariga nazar tashlashimiz kerak. Masalan deylik, bir odamni qoralash kampaniyasi ketyapti. Misol uchun mana Anvar Qorakani qoralash kampaniyasi uyushtirilgan. Nimaga? Mustaqil bo'lganimizdan keyin ma'lum bir jamoalar chiqdi. Islom to'g'risida, shariat to'g'risida erkinliklar bo'lgan sari biroz noqulayliklar yuzaga chiqdi. Ba'zi odamlar hatto jinoyatlarga qo'l urishdi. Ba'zi hukumat doirasidagi odamlar ham o'z mansablarini suiiste'mol qilishib jinoyatga zamin tayyorlashdi. Natijada o'sha doirada Anvar Qoraka imom bo'lib turib, bosh imom xatib doirasida imomlarni
Toshkent shahar bo'yicha 118 ta masjidning imomlarini bosh qozisi bo'ldilar. Shu qozi bo'lib o'sha imomlarning boshi bo'lgandan keyin boshlandi. Ungacha Anvar Qorakaga hurmat bilan e'tibor qaratib yurgan odamlar ko'p bo'lgan. Xolislarni bilgan odamlar, ko'rgan bilgan odamlar, keyin hukumatga ishlayapti degan a priori bilan e'tibor bering. Hukumatga ishlayapti bu degan a priori bilan Qorakani qoralash kampaniyalari boshlandi. Asosan hizbiy jamoalardan, siyosiy jamoalardan, xavorij jamoalardan qoralash kampaniyalari amalga oshirildi. Shu darajaga keldiki, a prioriga qurbon bo'lgan bir jamoat shakllandi. Anvar Qorakani oilasini yaxshi tanimaydi, kimligini yaxshi bilmaydi. Borib gaplashib ko'rmagan, bir og'iz suhbatida bo'lmagan, nima ish bilan shug'ullanadi, ularni umuman bilmaydi-da, shakllantirilgan ijtimoiy ong bilan Qorakani xoin deb o'ziga a priori yasagan. Tushunchasida, dunyo qarashida u odam Anvar Qoraka bo'ldi xoin u. Anvar Qoraka al-hizbiylarni shop kirgan. Anvar Qoraka u hamma musulmonlarni qamatgan. Zindonga borib, hammani azoblashlikka anaqa qilgan. Lekin isbot qani desangiz? Ye, shunga isbot so'raysanmi deyishadi. Ya'ni mana shuni a priori deyiladi. Mana shu a priori. To'xtagin, isbot so'ra, isbot so'rash kerak. Isbot bormi desa, yo'q deydi. Isbot, voy, isbot so'raysanmi deydigan darajaga olib kelib qo'yishgan. Shunga ham isbot kerakmi deydigan darajaga olib chiqib qo'yishsa, shuni a priori deyiladi. Men Anvar Qorakani oqlab, qoralab, ko'klab o'tirish mavzusi emas, men misol keltirdim. Mavzuga aloqador, endi o'zimga tegishli bo'layotgan Ramazon oyidagi ba'zi ishlar to'g'risida ham ishora qilib ketay, shu a priori mavzusiga tegishli narsalar. Menga bo'lgan shu Said Islomga o'xshagan, mana bu rahim turdi jigari kasalligiga o'xshagan, Musannif Adhamga o'xshagan, Amerikada yurgan bu Mir Rahmat degan sotakka o'xshagan odamlar menga nisbatan a priori shakllantirishlik uchun 2 yil, 3 yildan beri harakat qilishyapti. Qilishdi. Mir Rahmat 2 yildan beri harakat qiladi. A priori shakllantirish. Falsafada biroz ziyoli odam, biroz kitob o'qigan odam bularning saviya nuqtasini o'ta pastligini biladi. Menga tuhmat qilishdi. Birinchi tuhmatni Rahim Turdi qildi. Rahim Turdi qildi. Nima deb tuhmat qildi? Meni dedi, hukumatga ishlaydigan quloq dedi. Nimaga desa, bu Qo'qondagi Erkin degan bitta Qo'qonda musiq bo'lgan odamlar, qo'qonliklar o'ta nafratlanadigan bir bola bor. O'sha menga lichkamda haqorat qilgan paytida Ulug'bek degan mening tog'amning o'g'li bor, Ulug'bek aka. Men oldin ham aytganman, shu kishiga aytdim, aka boring, shu bola menga yomon qattiq haqorat qilyapti. Oilamga tegishli yomon gaplarni gapiryapti deganimda Ulug'bekiga borib, Erkinni tomog'idan ushlagan, tiz cho'ktirgan, xullas urmagan lekin jinoiy unsur yo'q. Nima uchun so'kayapsan degan? Deganda tiz cho'kkan. Endi Ulug'bekaning guvohligi bo'yicha endi Facebookga kirsam atlas ishton kiyib Qo'qonda aylanaman deb va'da bergan o'sha Erkin. O'shandan keyin Erkin nomi bilan kirmayapti. Ismoil Rizo, Abu Janjal, Abdulmajid Hamidov kabi bir 20 ga yaqin profili bor. O'shalar bilan kelib yuribdi. Ya'ni troll bilan kirsa atlasdan kiymaydi shekillida, o'shani maqsad qilgan menimcha. Xo'p, o'shani kelib keyin Rahim Turdiga kelib aytgan u Erkin. Abrorni oldidan degan, meni oldimga SNB keldi degan. SNB meni qo'rqitdi, Abrorga g'ingdi, sen qamaymiz dedi degan. Shu bilan Turdi, Rahim Turdi menga tuhmatni boshladi o'sha 2 yil oldin. Isbot desa yo'q, isbot yo'q. Kechirim ham yo'q, isbot ham yo'q. Bu mavzularni ba'zilar biladi, keyin uyimni oldiga olib keldi deb do'stimiz, uyimni oldiga olib kelganda bir ikki mush yedi. Mandan ya'ni isbot topib, isbot yo'q. Lekin u isbot yo'q narsa a priori sifatida qo'yilgan edi. Odamlarning ongida shunaqa narsani shakllantirish uchun qo'yilgan qadamlardan edi. Undan keyin 99-yilda Toshkentda undoq qilgan degan gapni tarqatdi. Rahim Turdi. Isbot desangiz yo'q. 99-yilda men Namanganda bo'lganman. Toshkentda umuman bo'lmaganman. Namanganda billa xizmatimizda bo'lganman. Keyin Abu Muslim sud bo'ldi. Nimadir qilib, uni ma'muriy javobgarlikmi, nimadir qilishgan paytida
Yana rahim turdi, menga tuhmat qildi. Muhammad Abu Muslimmi dedi. Abror Muxtor Ali yozib bergan, qamatmoqchi bo'lgan, ishtirof qilgan deb. Isbot desangiz, yo'q, isbot yo'q, aytaveradi. Nima uchun apriori shakllantirish kerak? Odamlarni ichida aybdor qil, hech yo'q, odamlar bir shubhalanadi-yu degan tushuncha bor. Sharafsiz odamlar, erkak odamlar emas, musulmonchiligi ham ancha nuqsonli odamlar. İmoniga meni ishim yo'q. Alloh taolo iymonini salomat qilsin. Lekin apriori shakllantirishdi. Endi bazı bahslarda bu Mirrahmat degan bola Amerika'da yürgen savodsiz bazı bahslarımızda o'ta qattiq zarbalarni o'tkazib olgan menda. Zulm haqida ma'lum mavzularda o'tkazib yubordi, ozodlikda chiqib mavzu qilamiz dedi. Eplodgani yo'q. Ozodlik BBC'larning ham asosiy vazifasi apriori shakllantirish. Isbot kerak emas, nohotki deb odamlarni zolimga, tog'utga, kofirga, murtadga chiqarish uchun harakat qilinadi. Bo'ldi shu urinishda. Bu Mirrahmatda biroz insoniylik tuyg'u ham yo'q. İnsoniy tuyg'u yo'q. O'zini shaxsiy manfaati deb o'ylagan narsa uchun bütün millatni bemalol sota oladigan odam sotadi. Isbotlarimiz bor, sotishligiga. Bir bahsda yozyapti. Aytyaptiki, ben Amerika'da yaşayapman, Amerika'da erkinlikler ko'p, 3000 ta odam hajga boradi, hiç kim indemeydi, bemalol soqol qo'yib yurish mumkin. Qani sanlarda soqol qo'ydirmaydi deb Amerika bilan O'zbekistonni misol keltiryapti. Soqol bilan apriori yasayapti. Shunda keyin bir kishi yozdi unga. Ha, Amerika'da galib o'ylaga ruxsat beradi. O'zbekistonda yo'q, bu tomondan O'zbekiston yaxshi-yu. Desa, tagiga yozyaptiki, O'zbekiston deyapti. O'zbekiston. Bu yozuvlar turibdi. O'zbekiston fohishalar mamlakati deyapti. Va u fohishtalarni butun dunyoga yetkazib beradigan mamlakat deb yozyapti. Mana shunaqangi odam bu. O'zbekiston deganda O'zbekistonni aytyapti. Fohishalar mamlakati deganda umumiylashtirib hammani aytyapti. O'zini onasi ham bor, singlisi ham bor shularning ichida. Ne qanaqasiga O'zbekiston xalqini mutlaq hammasini fohishalar mamlakati deydi. Ne qanaqasiga? Dedi shu odamlar dedi. Nima uchun? O'sha bahsda yengib chiqishlik uchun. Shaxsiy o'zini tushunchasini g'olib qilishlik uchun. Endi shu hozir menga karikaturalar chizishlik uchun anaqa e'lon qildi. Nima deydi? Tender e'lon qildi xullas. Sharafsizlar tenderi. Avvalo musulmonlarga xitobimiz joiz emas karikatura. Menga emas, boshqa odamga ham chizish joiz emas. U karikatura chizgan odam İnsonlar rasmini chizgan odam musavvurlarga kiradi. Musavvurlar jahannamda azoblanadi. Endi dahriylar chizardi oldin, mana Kamoliddin yo'ldoshga o'xshagan odamlar chizib har ishni qilishgan edi menga nisbatan. Lekin uni bu musulmon da'vosida qilyapti. Rahim rahim turdi ham buning ichida bor. Qo'li bitta odamlar bo'lardiki. Mirrahmat shularni qilyapti. Sharafsizlar bor ya'ni. Bizi jamiyatimiz bugungi kundagi insoniyat jamoasi mutlaq saodat asrini odamlar emas. Sharafsizlar ham bor. Safimizni belgilashimiz kerak. Apriori tushunchalarida shu odamlarga yolg'on gapirib, yolg'on ma'lumot shakllantirib, menga ishonmaysizmi? Mana, men gapiryapman-ku degan narsa bilan odamlarni yedirib yurishlik nazariyasini qo'llashyapti. Yaqinda Anvar Qorakani o'lganligi to'g'risida xush xabar deb xabar qo'ydi. Xush xabar deb xabar qo'ydi yaqinda Mirrahmat o'zini postida Anvar Qorakani o'lganligi to'g'risida xush xabar deb xabar qo'ydi. Bu joyda bir qancha endi aqidaviy tushunchalar bor. Shu bolaning nodonligi, sassiq johilligi, murakkab johilligi uni og'zidan chiqayotgan qo'lida yozayotgan kalimalar kufrga dalolat qilishini bilmaydi.
agar qasdan bilib qilayotgan bo'lsa, bu aniq munofiq odam. Aniq bilib aytayotgan bo'lsa, bu munofiq odam. Lekin bilmayotgan bo'lsa, kufr kalimasini aytayotgan johil odam. Qanaqa bir musulmon odam o'lsa, xushxabar bo'ladi. Ey iymon egalari, savol. Musulmon odam, mayli uni imomligi, boshqa narsaligi, ahli ilmligi, xatolari, kamchiliklari yu u yutuqlarni bir chekkaga qo'yaylik. Musulmon odam o'ldi deylik, farazan o'ldi deylik. Xushxabar deb orqasida 5 minglab, 10 minglab odam namoz o'qigan imomni o'ligini, o'lganini xushxabar deb post qo'yishlik uchun naqadar iymondan voz kechish kerak? Bu kufr kalimasi. Bir rahmatni o'zini kofir demayman ben. Mahkama a'zosi emasman. Lekin ahmoq tuppoy odam deya olaman, chunki shunaqa odam. Hozir bir ilmiy suhbat ma'nosida emas, dildan suhbat ma'nosida gaplashib ketay, yo'limiz sal qisqaroq bo'lsin ma'nosida kiryapman. Faqat bu joyda biz bilib qo'yishimiz kerak bo'lgan ba'zi falsafiy nazariyalarni ham o'rganib qo'yaylik demoqchiman. A priori tushunchasi shakllantirilyapti. Hatto bunga pul tikiladi, pul tikishadi. Pul bilan bu ishni ro'yobga chiqarishadi. Eskida bir anekdot bo'lardi. Anekdotning holati shu. Afandi boy bilan talashib qoladi bir narsani. O'rtada pul masalasi talashib qoladi-da. Boy aytadiki, qoziga boramiz deydi. Esa afandi aytadiki, bu kiyim bilan qanaqa boraman? Kiyimim eski meni deydi. Sen toningni berib tur, ton bilan seni toning, yangi toning bilan boraman dedi. Boy afandiga tonini kiydiradi, qozining oldiga borishadi, afandi boyga tuhmatni qiladi. Keyin boy o'zini himoya qilayotganda afandi aytadiki, qozi janoblari, bu boy g'irt yolg'onchi odam. Mana qarab turing hozir, mana ustimdagi tonni ham meni tonim deydi dedi. Boyga tikilsa, meni tonim-ku deydi, senga hozir berdim bu tonni deydi. Ay ko'rdingizmi qozi janoblari, bu g'irt yolg'onchi bu deydi. Maşallah, üzülüp kaldık, indi kirdik, azgın anteni oynadı. Güzet yetkililer bu sakatta katıp koyganımız yaz var iler. A priori yeni şekillendiriş doğrusu da gapriye doğdum hala. A priori, a posteriori, Kant nazariyesi hakkında gaplaşı doğduk. Adamlar ongide. Aslı tagi, temel taşı, ispatlanmagan noto'g'ri tuhmatlarni shakllantirib, o'sha tuhmatlar
asosida odamlarni yomon otlik qilish va hadaf ko'rsatish. Mana bu tog'ut. Mana bu undog'ida, mundog'ida qilib, xoin qilib ko'rsatish va uni hattoki qurbon qilishga ham qissa qo'shish. Bu xatarli nazariya, buni bilib qo'yishimiz kerak. Demak, a priori shakllanib qolishligi bilan odamlarni yomon otliqqa chiqarish insonlarni jinoyatga olib borarkan, jinoyatga. Obordimi? Obordi. Anvar Qorakaga nisbatan suiqasd uyushtirishdimi? Uyushtirishdi. Nima uchun? A bu xoin, tog'ut, tog'ut xizmatchisi, bundog'ida, bundog'ida degan nazariyalar, tushunchalar shakllantirilganida. O'sha nazariyalar shakllantirilganida. Afanda chala qoldi debdilar. Afanda shunaqa afanda bor edi. Afanda boyini pulini olib qo'yadi-da, keyin boy uni qoziga olib boraman, boramiz desa, afanda aytadi, qoziga men eski kiyim bilan boramayman deydi. Toningni ber deydi. Boy o'zini tonini qozi afandaga kiydirib, qoziga olib boradi. Keyin qozi ikki tomonni eshitgandan keyin afandaga nima deysiz desa, bu boy g'irt yolg'onchi deydi. Nima yolg'onchi desa, hozir qarab turing, ustimdagi tonni ham meniki deydi deydi. Deganda boyi jahli chiqadi, rostdan ham meniki-ku, hozir mendan oldingki deydi. Ko'rdingizmi qozi janoblar, bu yolg'onchi deydi. Mana shu ham apriori shakllantirish. Rostdan ham boyniki u. Ton, lekin afandi uni bo'yniga yolg'onchilikni qo'yish uchun shu ishlarni qilishadi. Masalan deylik, ba'zi fohishalar bor. Fohishaligi aniq qo'lga tushgan. Lekin o'zining fohisha ekanligini bilgan odamlarni yomon otli qilishlik uchun bu hammani fohisha deyveradi degan apriorini tarqatishadi. Hammani ongida ha bu odam meni shunaqa bo'ldi-ku, qo'lga tushganman-ku bir paytlar. Falonchi bilan qo'lga tushib qolganman. Endi buni boshqa odamlarga aytsa ishonmaslik uchun buni qoralashga o'tishadi. Buni qoralashga o'tishadi. Mana shuni ham apriori deyiladi. Demak, Mirrahmatning sharafsiz tushunchalari, xoin asosdagi harakatlari shunga yo'naltirilgan. Bundan 1 yil 2 yil oldin yozgan edi. Tulki imom, kalbasa imom deb Anvar Qorakani yomonlashga yozgan edi. Men o'shanda aytgan edim. Anvar Qorakaga qilingan suiqasdda Mirrahmatning qo'li bor. Anvar Qorakaga qilingan suiqasdda Mirrahmatning qo'li bor. G'oyaviy qo'l bor, g'oyaviy. Ideologik qo'llab-quvvatlash bor. Bu isboti ko'rinib turibdi. 3 kun oldin yozdi. Uyalmasdan juma kuni yozdi. Nima dedi? Xush xabar deb Rayxon o'ldi deyapti. Rayxon deb to'qiyapti, ya'ni laqab qilyapti va postlarida Anvar Tursun o'ldi deyapti. Rostdanmi deysa, menga ishonmaysizlarmi deyapti. Rostdanmi desa, menga ishonmaysizlarmi deyapti. Senga ishonmaydi xalq. Ey Mirrahmat, yolg'onchisan-ku, sen kazzobsan-u. Yolg'on, sen qo'ygan xabar yolg'on edi. Anvar Qoraka o'lmadi. Sen aytayotgandek apparatda emas u odam. Ko'zlarini ochgan, ovqat yeyaptilar. Faqat gapirish masalasi to'xtab turibdi, ya'ni gapirishdan to'xtaganlar. Yolg'onchisan. Isbotlandi yolg'onchiliging. Xuddi shu edi boshqa gaplaring ham. Yolg'on gapirib kelarding shu kungacha. Bu Komiljon Abdulla degan bola bor bizning mahalladan ekan aloqadan. Shu bola kelib mendan bir kun kechirim so'radi. Uzr so'radi. Aka men oldingizda xijolatman dedi. Uzr so'radim, so'radi menga, yozdi. Men shu Mirrahmatlarga ishonib dedi. Sizni ko'p g'ibat qilganman dedi. Keyin oralardagi bo'lgan yozuvlarni menga jo'natdi. Mirrahmat shu atrofimizda kim bo'lsa, shularga meni iloji boricha yomon otlik qilib ko'rsatishga uringan to'xmat skrinshotlari turibdi menga jo'natishgan. Meni davlat odami isbotlayman degan, undoq degan, mundoq degan 2 yil 3 yil bo'ldi, hech narsani isbotlamaydi. Chunki isbotlaydigan narsasi yo'q. Men hech bir odamga bog'liq holda ishlamayapmanki, meni davlat odami deb yomon otliq qilishlikka kuchi yetsa.
minorda bir oy ishladim, bir yarim oy ishladim. Bo'lgan hodisalarda o'sha qorakalarga bosim bo'lmasin, qorakalarga tashvish bo'lmasin deb o'zim chiqib ketdim. Meni hech kim undan haydagani yo'q. Haydagani yo'q meni hech kim. Buni ham haydadi deb tuhmat qilishyapti. Hozirgi ishim alhamdulillahi robbil alamin. Hozir ish safari bilan komandirovka bilan Marg'ilon ketyapmiz. Alhamdulillah bu işlerini belki televizyonlarda başka şeylerden kuruyorsunuz. Bu işimden hursanman. Alhamdulillah Rabbil Alemin. Bu işlerimiz özümüzde yok yaptı. Yani masjidler dairesi demez. Vazırlar mahkemesi dairesi de işle yapma hazır. Hop. Şimdi mavzu uzu a priori idi. A priori şekillendiriş. Adamlar ongide asli ispatlanmagan mavzunu hakikat kılıp şekillendiriş. Ve bunu iymon darajasiga ko'tarib qo'yib va kim bunga qarshi chiqsa, uni ustidan kulib o'tirishligini aytiladi. Shu Anvar Qorakani o'ldi deb xushxabar deb xabar yozish, tarqatish, odamlarga tarqatish iymon amali emas, iymonga zid amal. Iymonga zid amal. Shularni aytmoqchi edik. Kant nazariyasi edi bu. A posteriori'ni aittik. Aristotelan bu gaplarni a priori ma'nosida emas, qadimda qo'llagan, ya'ni bu ong ostida shakllantirilgan informatsiyalar to'g'risida gapirgan ular ham. Qadimgi Yunon faylasuflari buni mavzu qilib ko'tarishgan, xristianlar buni ishlatishgan. Bugungi kunda ishlatmagan odam yo'q buni. Ishlatmagan odam yo'q. Mana televideniyada aytiladiki, misol uchun reklamalarda ishlatiladi. Alman, Germaniya mahsuloti deyiladi. Germaniya mahsuloti deganda sizning ongingizda a priori bor. Nemislar ishlagan bo'lsa bu sifatli bo'ladi degan tushuncha bor. Nemislar ishlagan degan a priori insonlarning umumiy ongida shakllanib qolgan. Va sizga uning narsasini o'tkazish oson bo'ladi. İkincisi, adamlarının yomon otlik qilish uchun tuhmat kampaniyalarini amalga oshirish va bu tuhmat kampaniyalarini amalga oshirgandan keyin xalqni ichida, insonlarni ichida 1000 ta odamning ichida 10 ta ahmoqi bor. O'sha 10 ta ahmoqning qo'li bilan jinoyatlar uyushtirish. O'zlari chekaga chiqib olgan, Amerikada o'sha rangli odamlarga soliq to'lab yuribdi. Mir rahmat. Ularni himoya qilib o'shalarga quloq ekanligini o'zi tan oldi bir suhbatida e'tibor bergan bo'lsanglar bu Soyib degan bir terrorist bora qo'lga tushgan paytida uni ham shubhali bo'lib qoldi u bolani bir oy atrofida unga psixologik yoki narkotik ba'zi narsalar bilan uni yo'llantirishgan ya'ni zehn kontroli degan operatsiya o'tkazishgan shu ishni qildigan degan odamlar ham bor lekin shunga haqida intervyu berganda Mir Rahmat aytdiki, uni biz agar ozgina noto'g'ri tushunchasi bo'lganda, Amerika maxsus xizmatlariga aytib bergan bo'lardik, biz aytib beramiz deyapti. Mir Rahmat quloq, ya'ni ehtiyot bo'linglar, aytib beradi borgan odamlarni, bu odamlarga, ya'ni ularga aytib beradi, Amerika maxsus xizmatlariga aytib beradi. Ehtiyot bo'linglar, ya'ni quloq odam. O'zi tan olyapti. Men buni a priori shakllantirmayman, shu ma'noda. Ehtiyot bo'lish kerak. Qilayotgan ishlari, Ramazon ichida qilayotgan ishlari musulmonlarning ishi emas. Xushxabar deb musulmon odamni o'lganligi to'g'risida xabar tarqatish musulmon odamning ishi emas. Karikaturalar uchun tanlov e'lon qilib, musulmon odamni ustidan mazah qilib o'tirishlik musulmon odamning ishi emas. Shar'iy mahkama tuzilsa, xotini taloq bo'ladi. Mir Rahmatni Mir Rahmatga yetkazib qo'yinglar buni, xotinini orasidagi nikohini o'nglab olish kerak bo'ladi. Bu hozir men aytayotgan mahkamaning qarori emas bu. Lekin har qanday ahli ilmga borib shu qilgan ishini 5 ta ahli ilm oldida so'rasin. Birortasi, birorta ahli ilm buni qilyapgan ishing toppa to'g'ri, bu ishingdan ajrlanasan demaydi. Eng yengil aytgani gunoh kabira deyish mumkin. Sag'ira emas, gunoh sag'ira emas aniq. Gunohi kabira deyish mumkin. Og'ir aytganlar kufr amal deydi bu qilayotgan amalini. Og'zini to'ldirib musulmonchilikdan gapirayotgani
Habata boradı bu kılıyetken. İşi bilen, biraz savol cevaplar geyim, tohtalıp ötemiz, maşinanı tohtattım. Cemşit Ahmedov degen biraderimiz. Abrar aka sizni ko'tarilib ketdik nima bo'ldi? Ha. Abrar aka sizni sotqin deyshyapti. Ya'ni yaqinda Turkiyadan O'zbekistonga deport qilingan Abdulloh Buxoriy yonida yurgan ahli ilm odam haqida. Savolingizni tushunmadim. Sizni ham ba'zi odamlar ana Galaboy deyshyapti. Desam bo'ladimi? Ko'nglingizni olmang, Jamshid Ahmedov. Sizga mavzu o'ta tushunarli bo'lishi uchun misol keltirdim. Sizni ham erkak emas deyshyapti. Xotin kishi bu aslida kampir deyshyapti. Desam xafa bo'lasiz. Chunki nimaga qattan bilasiz, isbotingiz bormi deysiz? Xuddi o'sha gapni men ham aytishim mumkin sizdan. Deyshyapti, deyshaveradi. O'sha apriori shu. Jamshid Ahmedov psixologiyada shuni apriori deyiladi. Deyishyapti. Kampirlar deyapti o gapni. Endi ha, men apriorining oxiridagi xulosasini aytmoqchi edim. Islom bunga qanday qaraydi desa, Islom buning yechimini o'ta tamal tagidan, fundamentidan yechgan. Hujurat surasida Alloh subhanahu va taolo musulmonlarga o'rgatadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. أن تصيب قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أي إيمان كيلترجلر خطاب جمشت أحمد بيخش لب نظر صالح. أي إيمان كيلترجلر مسلمان بول سنجس سجتي قشلي قلاقين زاچين. هر خل دد دد مش مش اونداق کن بنداق کن گپ لرنه برچکی کوی. إنجا أكم فاسق. اگر سجع فاسق کلسه. Ja'a kalimasi lozim fe'l hisoblanadi. Lozim degani o'timsiz fe'l. Fosiqning o'zi kelsa inja akum fasiqun binaba'in. B jar harfi arab tilida mutaaddi qiladi ja'a fe'lini. O'timsiz fe'lni o'timli qiladi. Fosiq xabar keltirsa bo'ladi endi. Xabar bilan kelsa, xabar keltirsa ma'nosida. Demak, fosiq odam xabar keltirsa o'zi lozim fe'l mutaaddi bo'lgandan keyin bu joydagi asosiy urg'u fe'lga tegishli. Ya'ni xabar fisq bo'lsa ma'nosida. Agar fosiq xabar kelsa, fatabayyanu tekshiringlar. Tabayyun kalimasi rukunlardan iborat. U isbot talab qilishi kerak bo'lgan bir qancha dalillarni o'rtaga talab qiladi. Agar o'sha fosiq xabar keltirsa fatabayyanu. İman keltirganmisiz? Jamshid Ahmedov, siz musulmonsiz. Alhamdulillah robbil alamin. Musulmonsiz deb gumon qilaman. Sizga tegishli bu. Sizga bitta fosiq xabar keltirsa, fatabayyanu, tekshiring. Tekshirish ommaviy suhbatni ichida siz sotqinmisiz, siz undoqmisiz, siz mundoqmisiz bilan bo'lmaydi. Da'vo o'ta jiddiy bo'lganligi uchun da'voga jiddiy dalil talab qilinadi. Bu dalil tabayyun kalimasida juda katta talablarni o'rtaga qo'yadi. An tusibi qomman bi jahalatin. Johillik bilan bilmasdan turib bir qavmga musibat yetkazib qo'yishingiz mumkin. Va tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Keyin qilib yurgan ishlaringizga nadomat qilib qolasiz. Nadomatchiga aylanib qolasiz. Gapni tarqatib qo'ygansiz. Fikrlarni aytib qo'ygansiz, bularning orqasidan siz u aytayotgan ayblayotgan odamingizni unga umuman aloqasi yo'qligi isbotlangandan keyin kechirim so'rashlik, uzr so'rashlik uchun ancha ter to'kasiz. Ba'zi odam kechirdim deyishi mumkin, kechirmasa nima qilasiz? Jamshid Ahmedov. Hozir vafot topsam, hozir vafot topsangiz qiyomat bo'lsa, qanday qilib javob berasiz aytayotgan gapingizga? Abu Abdul Vadudmi degan bir bola yozdi menga. 8'te 9'te narsani tuhmat qilib yozyapti. Shuni o'sha bir rahmatlardan tarqagan, ana fohishalardan tarqagan, rahim turdiga o'xshagan, jigari kasal, hasad go'y, ishi yurmagan, tul, befarzand bolalardan tarqagan gaplar. Men bularni nima uchun aytyapman? Bular ularning hayotdagi tutgan o'rnidan kelib chiqqan psixologik jarayon. Ular shunaqangi hayotdan zarba yegan odamlar.
30'ga kiryapti. Oilasi yo'q. Oilali odamlarni ustidan mag'zava og'dar o'tiradi. Bolang o'lsin, iloyo bolangga ursin deb. Chunki nimaga bolasi yo'q o'zini? Rahim turdini o'zini bolasi yo'q. Turmush hayoti yo'q. Bu psixologik yomon og'ir holat. Shular tarqatgan xabar bilan menga 8 ta 9 ta to'xmatni yozyapti. Siz ashnaqa ekansiz. Tavba qiling, kechirim so'rang. Hey inson, o'sha so'rayotgan narsalaringni isbotla, ko'rish, gaplashaylik. Ko'rishaman siz bilan dedi. 2 kundan beri qo'qib yuribman, topolmayapman. Yo'q, ko'rishmaydi. Bittasi nimaymiş? Zayniddin Asqarov meni amakimni o'g'liymiş. Zayniddin Asqarov rahimahulloh, Alloh rahmat qilsin. Meni amakimni o'g'li emiş. Bu gapni birinchi Kamoliddin yo'ldosh tarqatgan edi. Keyin Mir Rahmatlidan chiqdi shekilli. Keyin bu Rahim turdi, keyin bitta buzuq ayol bor edi, Yunusobodda turadigan. Shahristanskidan chapga yurganingizda Baraka degan magazin bor, undan o'tganingizdan keyin chap qo'lga buriladigan, shuna burilganingizda chap qo'lda birinchi uy. O'sha uyda turadigan bir buzuq ayol bor, o'sha ayol tarqatuvdi. U bilan ozgina sud jarayoni ham bo'lgan, sudda bu o'shani qamalgan ekan, undan-munda deganda sud bekorlarni aytibsan deb uni sudda bo'yniga qo'ygan edi tuhmatchiligini. Hozir u ma'muriy javobgar o'sha buzuq. Ma'muriy javobgar hozir tuhmat qilsa, hozir o'shanga qo'lidan hech narsa kelmay yuribdi. Tuhmat qilsa qamalib ketishi mumkin yana 1 yil ichida. Zayniddin Asqarov meni amakimni o'g'liymiş. Nima uchun bunaqa deyishmoqda? Apriori shakllantirishmoqchi yana. Nomimni qandaydir bir davlat miqyosida jinoyatchi sifatida qamalgan va qamoqda vafot topgan bir odamning nomiga qarindosh qilib tirkab shunaqa yomon nom tarqatishmoqchi. Zayniddin Asqarov to'g'risida meni fikrim musulmon birodari bo'lgan, Alloh rahmat qilsin, Turkiyada faoliyat qilgan, biznes bilan shug'ullangan, Muhammad Solihlar bilan, Abdurahim Po'latlar bilan, siyosiy maydondagi barcha odamlar bilan aloqasi bo'lgan, Tohir yo'ldoshni matbuot kotibi bo'lgan, Zubayr nomi bilan faoliyat yuritgan, u to'g'risida bir oz ma'lumotim bor. Lekin meni amakimni o'g'li emas u. Sizlarga joker mana berib qo'ydim. Endi bu gapni ishlatmanglar. Kechirim so'rab qo'yinglar lekin. U qarindoshim, qaysi ma'noda qarindoshim? Odam alayhissalomning farzandlaridan. Iymondoshim musulmon edi u. Musulmon edi. Alloh rahmat qilsin, duo qilaman uni. Iymonligi sababli. Xatosi terroristlarga qo'shilib qolgan edi. Ilmli, o'qimishli bola edi. Lekin u o'sha terrorga qo'shilib qolgani, siyosiy ongini o'ta past ekanligini keyin afsus qilib, nadomat qilib gapirgan edi. O'sha narsalar tuhmatlardan yana bittasi. Yana bittasi 95-yillarda qamalgan emish menman. Yana bittasi u, yana bittasi bu. Lekin isbot qani? Desa isbot yo'q. Xuddi Jamshid Ahmedovga o'xshab deyishyapti. Sizni shunaqa deyishyapti. Xo'p. Men ham sizni shunaqa deyman. Sizni mezoningiz bilan gaplashadigan bo'lsam, men ham sizni shunaqa desam xafa bo'lasiz-ku, ey birodar. Xafa bo'lasizmi? Xafa bo'lasiz. Nimaga? Isboti yo'q gapni gapiryapman. Siz ham shuda isboti yo'q gapni gapiryapsiz. Men ham xafa bo'laman unda. Musulmonlarni xafa qilmang. Shuni aytgan Hazrati Ali radhiyallohu anhu, agar johillar sukut qilganda edi, hech narsani bilmaydi o'zi. Mavzuni nimagini bilmaydi. Jim turganda edi, ummat hech qachon ixtilofga tushmas edi. Ummatning ixtilofi shu johillarning ishi bilan bo'ladi. Endi shu Mir Rahmatni atrofida yurgan odamlar hayotda hech qachon bitta dasturxon atrofiga to'planmaydi. Kamoliddin yo'ldosh hozir uni eng qo'llab-quvvatlaydi degan Dinnur Duhoba ishton bor. Shu o'shalarni menga qarshi yozgan gaplarining ichida Hizbiylar Al-Fajr bilan kirib olgan bu Xavorij bu Abdulloh Zufarni dugonalaridan balki o'zidir. Hizbiylar bular bilan birga bizga qarshi faoliyatda Dahriylar bu kim edi? Hayiti va boradilar-ku. Darsga kech qoladigan. Nurbek Hayiti va Sultonali.
Bu kişi bularga allaqachon turmushga chiqib bo'lgan. Ham jins. Yevropaga o'shanga bordi u. Menimcha norasmiy shaklda rahim turdi bilan nikohdan o'tdi bular. Metafora buni ham haqiqat deb ishlatvormanglar. Xo'p, shular aqidada birmas odamlar. Hizbi bilan xavorij, xavorij bilan dahriy, dahriy bilan besunnat, besunnatlar bilan ishi yurishmagan siyosatchilar. Bular hammasi bitta majlisda o'tira olmaydigan odamlar. Lekin menga qarshi hammasi bitta majlisga yig'ilyapti. Bu nimani bildiradi? Menga alhamdulillahi robbil alamin deyishimni taqozo qiladi. Dushmanlarimning hammasi axlat odamlar ya'ni. Dushmanimga qarab quvonaman. Quvonaman. Xo'p, demak a priori shakllantirilishidan ehtiyot bo'lish kerak. Qur'oni Karim inja akum fasiqun binabayin fatabayyanu oyatida a priori bo'lsa fatabayyunu deb tekshiring uni deyapti. Ilm asosida o'rganing deyapti. A prioriga ishonib ketmang deyapti. Sodiq xabar kelganda keyin uni a priori qilish mumkin. Sodiq xabar a priori bo'la oladi. Allohga iymon keltirish, qabr azobi borligiga, qiyomat, jannat, do'zax borligi moddiy taftish bilan, tabayyun bilan iloji yo'q. Buni sodiq xabar bilan ishonamiz bunga. Sodiq xabar bilan ishonamiz. Xo'p. Yana Qur'oni Karim demak buni yechgan ekan. Yechgan o'zingiz bilmagan holda bu narsalarga aralashib, muammoga kirib qolmang deyapti. Said Islom bu ham o'sha tuhmatchilardan bittasi. Menga qilingan tuhmat jamoalari ichida men unga aytdim. Yozuvda tuhmat qilyapsizlar. Men Toshkentda turaman. Meni har qanaqa vaziyatda topa olasizlar. Kelinglar ko'rish kim gaplashadi shu jamoat. Ichida musannifi ham bor, rahim turdisi ham bor, bunisi ham bor, unisi ham bor. Hammasi tashlangan paytida aytdim, "Menga nima aloqasi bor?" dedim. Kelinglar, qani, menga tuhmat qilyapsizlar. Meni kazzob deyapsizlar, yolg'onchi deyapsizlar, saroy mullasi, sotqin, quloq deyapsizlar. Kelinglar, isbotlanglar dedim. Desam Said Islom o'sha mavzuda hamma to'piga kirgan edi. U mavzuda birortasi shu tomog'idan ushlab olgan joyimda nafasini ola olmay turgan paytida ularni qutqarishlik uchun Said Islom men boraman dedi. Men keyin qo'yib yubordim tomog'idan ularni. Bo'pti, kel, qachon kelasan, boraman, ko'rishib gaplashamiz dedi. Hani hali keladi. Orada bir o Yunusobodda Shahristanskiydan chapga yurganingizda baraka magazindan o'tgandan keyin chapga burilib chap qo'lda birinchi uyda turadigan bir buzuqni gapi bilan qochdi. Mana sizga adreslar bilan gapiryapman. Meni gapimda a priori emas, meni gapimda isbotlar bor. Boring o'sha mahalladan surishtiring o'sha xonadonni. Ular nimalar qilganligini ko'rasiz. Nimalar qila olishligini ko'rasiz. Men bo'lsa bulardan qo'rqmayman. Men yana dunyoda birorta odamga suyanib yasha olmayman, yashamayman. Sodiq dostum Alloh subhanahu va taolo. Bo'ldi, boshqa yo'q. Eng og'ir kunlarimda Robbi inni mag'lubun fantasir deyman. Boshqa gapim yo'q. Parvardigoro, men yengildim, o'zing yordam ber deyman. Alloh taolo shu kunga qadar yordam berib kelyapti. Robbi inni lima anzalta illayya min khayrin faqir. Ey Parvardigoro, menga yog'diradigan eng yaxshi bir og'iz yaxshilik, bir miqdor yaxshilik bo'lsa ham faqir, muhtojman deyman. Robbimdan boshqa do'st yo'q, bu aniq. Sizga ham tavsiyam. Allohga suyaning yutaverasiz. Lekin ular yig'ilib olishib, o'tirib olishib, aqidasi, e'tiqodi, tushunchasi, dunyo qarashi bir-biriga to'g'ri kelmasa-da, bizga qarshi, shaxsan menga qarshi a priori shakllantirishyapti. A priori shakllantirishyapti. Demak, ko'zlarimizni ochishimiz kerak ekan. Jamshid Ahmedov, uzr, xafa bo'lmang, eshitgandim xolos debdilar. Eshitganini gapiraverish gunohga kifoya deganlar, hadis bor payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Kafa bil mar'i an yuhaddisa bima sami'a deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Kishiga gunoh uchun kifoya qiladi eshitganini gapiraverish.
Ben sizi özrünüzü kabul kılamam. Cemşit Ahmedov, siz benim braderimsiz, Müslüman adamsız. Samimi özür sorganingiz bilinyapti. Allah Teala günahlarınızı, hatalarınızı keçirsin. Meneyem günahlarımı keçirsin, hatalarımı keçirsin. Köyünüzü amen. Sizge üslup örgatıyım ben. Bilgen, okuyan narsalarım bu için üslup örgatıyım ben. Apri oriyge düşmeyin. Düşüp kalmayın. Özü asassız bugün, lekin asaslı ki bu degen geplerini tarqat etken adamlarga dalil sorayın. Eğer kirişseniz, sohbetlesiniz. Dalil kilitir almasa ayetin ki, apri oriyge bu deyin. Ulug'bek G'afurov degan birodarimiz Anvar Qorakaning Qur'on o'qiyotgan onaxonlarni TV'da makruh deganlariga fikringizni bilsam bo'ladim debdilar. Alohida suhbat qilganman bunga. O'shani Abu Abdulvadud degan tuhmatchi bola ham shuni ham shu savolni beribdi nichkamga. O'sha otinlar haqidagi mavzuga nimaga jonli efir qilmagansiz? Tavba qiling deyapti. Ya'ni jonli efir qilganligimni bilmayapti. Jonli efir qilmagan bu deb a priori yasayapti. Qarang, har bir jumlamizda aprioriyaga muhtojligimiz bor ekan. Ya'ni bilsak buni, bilsak qayerda nima xato qilyotganimizni o'nglay olamiz. Ilm kerak ekan, birodarlar. Buni yaxshi shakllantirib olishimiz kerak. Men bu haqida suhbat qilganman, suhbatning xulosasini aytaman. Anvar Qorakamizni ayollar jamlanib bir joyda Qur'on o'qishlari makruh degan gaplari xato ketgan. Men o'sha paytda aytganman. Qoraka xato qilmaydigan ikkita yelkasida qanotchasi bor farishta emas. Xato ketgan o'sha gap. Jamoa bo'lib namoz o'qishi, jamoa bo'lib yig'ilishi ayollarniki makruh masjidda. Yo boshqa joyda ham jamoasi makruh u. Fiqhda bor, Qur'on o'qishlik emas. Qur'onga ehtiyoji bo'lsa o'qiydi. O'qiyveradi. Bu birinchi jihati. Ikkinchi jihati deganman, televideniyada qo'yilgan bunday roliklarga xulosa yasalmaydi. Chunki roliklar a prioriga qaratilgan bo'ladi. Roliklar a priori'ga qaratilgan bo'ladi. Men u joyda qorakani oqlab ko'klamaganman. Bor vaziyatni aytganman. Qoraka keyin undan keyin men o'sha kunlarni o'zida aytganimdan keyin qoraka bir 2 kun 3 kundan keyin o'zlari keyin ma'lumot berdilar. Aytdilarki, umuman boshqa mavzu haqida mendan so'rashdi, boshqa mavzuga qo'yib yuborishdi dedilar. Gaplarida xato bor edi, lekin o'zlari aytayaptiki, boshqa 15 kun oldin oldilarda yurgan meni o'zimni yaqin ukam bor. En yakın sırdaşım var. Qorakani yonda yuradigan bola. Uylariga ittilab olib ketib, kechqurun uylariga tashab ketguncha yonda yuradigan bola. Shu aytdi, 15 kun oldin olib ketishgan, buni mana mavzuga aloqasi bo'lmagan edi. Qo'yib yuborishgan, televideniya a priori yasaydi. Televideniyada aytilgan gap televizorda aytdi-ku degan gap isbotmas, ya'ni bu otinlar haqidagi gap, otin oyini juda yaxshi taniymiz. Sulaymon Qorakani karimalari, bizni eng yaqin birodarimiz, qori, murattab, hofiz, san'atlik qorilardan bo'lgan Abdulbosit qorini mo'tabar onaxonlari, bizni ham oilamizga aloqasi bor odamlar. O'da ularga nisbatan hech qachon biz gard yuqishni xohlamaymiz. Ustozimiz hazratning qudalari uni munosabat bildirganmiz. Makruh degan gap jamoaga tegishli, Qur'on o'qishga emas, uni aytganman. Meni fikrim o'sha jonli muloqotda aytganman. Hali ham o'sha fikrda turibman. Men bu mirrahmatlarga o'xshab, xushxabar palonchi o'ldi deb 2 kundan keyin apparatdan ekan deb 3 kundan keyin tirik ekan deb yuzimni qattiq qilib, hali ham o'sha gapim to'g'ri deb turavermayman. Xato bo'lsa xatoni bo'yniga olish kerak. Mirrahmatdan so'ranglar. Nimaga xushxabar deb tarqatdi? Uni pastida nimaga ishonaveringlar menga? Menga ishonmaysizmi? Menga ya deb odamlarni ustidan kalaka qildi. Nimaga bugungacha kechirim so'ramayapti? Apparatda yotmayapti qoraga. Alloh umrini uzoq qilsin, tan jonini sog' qilsin, lekin umr omonat hammamizda. Hozir nechta odam, soniyada nechta odam o'lyapti? Hozir. Nechta odam tug'ilyapti, nechta odam o'lyapti? U qoraga o'lguncha umr rahmat o'zi o'lib ketadimi, qattan bilamiz biz. Bilmaymiz-ku biz. O'lim karvoniga kim navbata turibdi hozir? Kim bilmaymiz-ku biz. Mening navbatim kelgandir, sizning navbatingiz kelgandir. Yolg'on gapirdi, yolg'onchi edi bular chunki. Shu necha yildan beri qilayotgan gaplarining 90% mana shunaqa yolg'ondan iborat edi bularni. Isbot talab qilsangiz, yo'q.
apri oriy yasab olishgan. Nahotki, voy bizlar biz yolg'on gapiramizmi deyishgan. G'irt yolg'onchi shular. Kazzoblar. Menga qilingan tuhmatlarini birortasi isbot topgani yo'q. Kechirim ham so'rashgani yo'q. Abu Muslimni ustidan yozib bergan deyishdi. Kechirim so'rashgani yo'q. Yolg'on gapdi u. Keyin Rahim Turdini o'zini diniy qo'mita sudga bergani ma'lum bo'ldi. O'zi chiqdi chunki onasini yetalab bordi milistaxonaga. Voydat, ona qutqaring meni deb. Onay bechora shu bitta bolasini ahmo garchiligi uchun yuribdi. O'zi ham shunaqa bola o'zi, onasini yetalab yuradigan bola. Va shuni ham nima deyshti? Rahim Turdini men yozib berganimishman. Rahim Turdini ustidan men yozib berganimishman. Sen kimsan, seni sindan qanday yozib beraman? Bu gapni kim tarqatdi? Yunusobodga borganingizda, Shahristanskidan chapga burilganingizda, barakadan o'tgandan keyin chap qo'ldagi birinchi uydagi buzuq yo'l aytgan. Adresini ko'p takrorlamayman, apriori qilib qo'yay. O'sha tarqatgan bu gapni. Nima emish? Rahim Turdini yozib berganimishman. Bu undo deganimish, bu bundo deganimish. Battar bo'llaring xullas. Bitta chalakka tushgansizlar. O'sha Rahim Turdining Said Islomlarning jamoasini aytayapman. Musannif Adhamon bor bularning ichida. Yaxshiliklari bosh ustiga, lekin qilayotgan safsatavozligi, musulmonlarga berayotgan zararlarini hech kim gapirmasa ham men gapiraman. Alloh taolo kuch-quvvat berib tursin, to'xtamayman lekin bu haqida. Men to'xtatmoqchi bo'lganlar to'g'ri, haqiqatda isbot ma'nosida mana shu narsalar bo'yicha to'xtang deysa, to'xtayman. Lekin men asos bilan gapiryapman. Gapimda suyansam bo'ladigan joylar bor. Suyansam bo'ladigan joylar bor. Oyat bor, hadis bor. Salafni ishi bor. Hazrati Umar u Subayq ibn Isilni enasini ko'rsatib qo'yganlar. Mana shunaqa gaplarni tarqatib yurgan fitna fasodchini. Urganlar, qamaganlar hattoki. Hazratga bir savol berishgan edi. Shu qamab, qamash bo'ladimi, qamaganda azoblasa bo'ladimi deganda hazrat joiz amallar deganlar. U shar'iy nuqtai nazardan so'ralgan narsani hukumat doirasidagi vaziy mavzularga aloqador qilib tarqatishdiki. İlk qamoqxonalarni Hazreti Umar davrlarida qilingan. Hazreti Amr ibn As Misrda tashkil qilganlar, qamoqxona tashkil qilganlar. Qamoqqa tashlanadigan odamlarga jinoyatchi, masalan, zulm bilan qamalganlarni biz duo qilamiz, Alloh taolo najot bersin. Zulm bilan qamalganlarga bu gap emas, tegishli emas, lekin haqiqatda jinoyatchiga kaltaklash mumkinmi desa, shar'iy ulamolarimiz Aziduddin ibn Abdussalom aytadilarki, joiz deydilar. Ayz Abdussalom rahimahulloh. Chunki jinoyatchi to'g'ri gap bilan qabul qilmaydi ko'p narsalarni. Deydilar bu fiqhiy ulamolarimiz, haqiqlarimizni kitoblarda bor narsa. Endi mana shu gapni nima deb tarqatmoqchi bo'ladi bular? Mana ko'rdinglarmi? Zulm bilan qamalgan birodarlarimizni kaltaklashga fatvo top beryapti deydi. Lekin bu gapni ular aytayapti. Shu gapni, shu meni gapimni shunaqa qilib talqin qilayotganlar aytayapti u gapni. Men unaqa demayapman. Zulm bilan qamalgan birodarlarimizni qo'yib yuborish kerak. Ularga zulm kaltak emas, kechirim so'rash kerak ulardan. Lekin haqiqiy jinoyatchiga qamoqqa solish, uni ta'zir ma'nosida biroz ta'zirini berish bor, shariatda bor narsalarda. Hazrat shuni aytgandilar. Hop. Safarga ketyapman. Sizlarni yaxshi ko'rganim uchun to'xtab turibman. Savollar bor ekan. Gulnora Madatova degan singlimiz bo'lsalar kerak. Zayniddin Asqarov kim debdilar? Zayniddin Asqarov mavzusi biroz jiddiyroq mavzu. Shar'iy nuqtai nazardan buni biroz mavzusini aytdim ben. Alloh nasib qilsa balki bular to'g'risida siyosiy suhbatlarni ham o'tkazaman shekilli. O'sha suhbatlarda balki gaplashamiz.
Barno Tursunova, Mirrahmat Qur'oniylardanmi debdilar. Mirrahmat kimligini o'zi ham bilmaydi. Mirrahmat nafsoniylardan. O'zining nafsiga nima to'g'ri kelsa, o'shanga to'laveradi. Meni aytayapti, mingta dahridan yomon bu deyapti meni. Mingta dahri uning uchun yaxshi ekan. Men undan yomon ekanman uning uchun. Dahri ham, dahrini ham tarafini olaveradi. Bu galiboylarni ham tarafini olaveradi. O'rni kelgan paytda butun O'zbekiston xalqini fohishalar yetishtiradigan xalq ham deyveradi. Degan bu gapni aytgan. Ko'rganmiz, yozgan. Men maqola qilib qo'yganman ham buni. Shunaqa odam, u qaysi jamoadanligini o'zi bilmaydi. Yaxshilab shuni intervyulari bor ozodliklarda ba'zi joylarda. Yaxshilab intervyusini eshitingda, suhbatni boshida bu oq degan narsasini o'rtasida qora deydi, oxiriga borib sariq deydi, eng oxiriga borib men rang haqida gapirmadim deydi. Shunaqangi bir savodsiz odam, savodsiz odam. Shallaqligi uchun yurib xolos, uni shallaqlardan foydalanish uchun yurishibdi undan foydalanib intervyu olamiz deb. Aslida hammasi bir tinga olmaydi. O'zbek zabon musulmon ulamolar jamoasining birortasi Mirrahmatni odam demaydi. Ya'ni yaxshi inson shu qilayotgan ishlari shariatga muvofiq demaydi. Hamilyon. Mazhabi Hamilyon. Din furush, kitob furush hazratni faqat kitoblari hayzdan iborat degan bola shu. Hazratni kitoblari yimish faqat hayzdan iboratmish. Lekin o'zi bitta odam bilan gaplashadigan bo'lsa, oyat keltirib, oyat bilan undan informatsiya olishga harakat qiladi. Oyatni ko'rsatib, mana ko'ryapsanmi, mana shunaqa deydi, davay menga javob ber deydi. Xullas, nedagon odam. Ya'ni psixologik jarayonlarida bir gaplashsa bo'ladigan odam emas. Botir Rizo degan birodarimiz, Abror aka, shularning kimligi ma'lum, maqsadlari, yomonligi ma'lum. Nega ularni qo'lga olib javobgarlikka tortilmaydi debdilar. Mana shuni nega deyman ba'zida? Siyosiy o'yinlar bor. Bular piyonlar, pechkalar, ya'ni doim qurbon qilinadi. Ba'zilari shunaqa qurbon qilinadi, ba'zilari shundoq qo'p qo'ylari, ba'zilari qochib yuradi. Mirrahmat Interpolga qidiruvga berilgan bola. Menga bir kuni rosa katta ketdi. Jonli efir qo'yib o'zini qahramon ekran orqasi qahramon qilib ko'rsatdi. Abror Muxtor Ali dedi, qaysi mamlakatga chiqsa borib men suhbatlashaman dedi. Odamlarga maqtanish kerak-ku. O'zini mard ko'rsatish kerak. Keyin men Koreyaga boradigan bo'ldim. Koreyaga borishdan oldin o'ziga yozdim keyin. Men Koreyaga kelyapman, kel Koreyaga dedim. Turibdi Telegram yozuvlarim. Desam o'tdi keyin etik kiygan mushukcha bo'lib oldilar. Qo'llariga qilichlarini orqalariga tiqib olib, ko'zlarini qorachiqlarini katta-katta qilib olib, to'tta davlatdan boshqasiga chiqa olmayman, uzr Abrorjon aka qildi. To'tta davlatdan boshqasiga chiqa olmayman, Interpolni qidiruvdaman dedi. Bir safsat ovoz, nima qilasan maqtanib bo'lmasa? Nima qilasan katta ketib? Dumingni qisib yuraver, dumingni. Bilamiz seni orqangda duming borligini. Mana shunaqa qidiruvdagi odamlar yana ba'zi bir shubhali narsalar bor. Bundan 5-6 oy oldin bo'lgan eshitilgan narsalar bor. Bu Mirrahmatlar kimgadir ishlashligi bor. Ishlaydi. Qandaydir klanlar bor, davlatlar ichida klanlar bor. Katta-katta davlatlarga ishlamaydi, bular pechka odamlar, lekin yomonotlik qilishlik yomon fikrlarni shakllantirishlik uchun bularga xuddi haligi sichqonni bir karobkani ostiga qo'yib olib, siz xohlagan yo'lga yursa yurg'izib, xohlamagan yo'lga yursa to'xtatib turishga o'xshaydi bular. Sichqon bular. Karobkani ichida faqat. Bularni karobkasini ushlab turgan odamlar bor, o'shalar uchun ular
ma'lum bir muddatga kerak bo'ladi. Aslida bir tinga qimmat odamlar, islom uchun, musulmonlar uchun foydasi yo'q odamlar. Da'vo xolos. Da'voda biz musulmonlarga pravozashitnikmiz, biz bloggermiz deydi. Aslida-chi? Aslida shayton malaylari. Umayr, Umayr degan birodarimiz, shu bizning Ulug'bek akamiz, mavzudan xabardor odam. Biz yoshligimizdan bir tepishib katta bo'lganmiz. Qishloqda obro'li kishilardan meni tog'amni, onamni tog'alarini o'g'li bu kishi. Chorni poyis, nima deysiz Ulug'bek aka? 4-chi dan sohibi bu erkinni borib tizzalatgan odam shu odam. Shuni SMBni odami deb tarqatib yurishdi. Rosa chaynashdi. Ana Daniya Abdulloh degani ham. Daniya Abdullohni ko'pchilik har xil gap gapiradi. U eng isqirt odamlardan o'sha ham. Undan ham ehtiyot bo'lish kerak. Chiqdan qochib borib, o'shalar bilan billa yuribdi. Normal odamlar emas. A priori masalasini Ulug'bek bilan ham oldin gaplashgan edik. Faruq Xon, farishtalarni haqorat qilmang, qanotcha deb debdilar. Qanotcha degani haqorat emas. Bitta siz haqorat qilyapsiz, ularni haqorat qilish deb ularni talqin qilyapsiz. Yana bitta anekdot aytib beray. Stalinni oldiga Zhukov degan general bo'lgan. Zhukov Stalinni oldiga kirib, gaplashib chiqib ketayotganda eshigining tagida bitta quloq turar ekan. Zhukov eshigidan tashqariga chiqib, "Ah, yaramas qo'ng'iz mo'ylov" deb chiqib ketibdi. Esa haligi quloq yugurib Stalinning oldiga kirib, "O'rtoq Stalin, hozir Zhukov sizni haq yaramas qo'ng'iz mo'ylov deb chiqib ketdi" debdi. "Ey, shunaqa dedim, chaqirchi, to'xtatib Zhukov chaqirib keltirishdi." Stalin Zhukovga qarab, "O'rtoq Zhukov, hozir eshigidan chiqayotgan paytingizda haq yaramas qo'ng'iz mo'ylov dedingizmi?" debdi. "Dedim" debdi. "Siz ha yaramas qo'ng'iz mo'ylov deganda kimni nazarda tutdingiz?" desa, "Albatta Gitlerni" debdi. Keyin Stalin hariga quloqqa qarab, "Sen yaramas qo'ng'iz mo'ylov deganda kimni nazarda tutyapsan?" debdi. Faruq Xon, kimni nazarda tutyapsiz? Qanotchalar degan haqorat degan gapni. Demak, siz haqorat qilyapsiz aslida. Haqoratni siz qilyapsiz. Jamshid Ahmedov degan birodarimiz, shu Anvar Qora akaning noto'g'ri fatvosi bilan ana shu otun bi ayollarni katta shtraf solishganki, shu yaxshi ish emas-ku debdilar. Yana apriorga tushyapsiz. Qatta isbotingiz bor. Anvar Qora akaning fatvosi bilan o'sha shtraf solindi degan gapga qatta isboti bor. Isbotingiz bormi? Kelib ko'rsating menga. Anvar Qora aka fatvo bergan, shuncha shtraf soling deb. O'sha gapdan keyin shtraf solishgan degan gapni ko'rsating. Yolg'on, yolg'on gaplar ular. U ekranga chiqarib olishdi xolos uni. Ungacha bo'lgan u ish boshqa narsa, uni tagida umuman boshqa mavzular bor. Bilmaysiz. Oilaning ishlarini, bo'lgan ishlarini, holatlarini umuman bilmaysiz. Jamshid Ahmedov, eshitgan quloqingizdagi gap bilan bo'yningizga mas'uliyat yuklab yuribsiz. Birovning shanini bulg'ashlikka xizmat qilib qo'yibsiz. Tavbaga chaqiryapman sizni. Tavba qiling, kerak emas. O'zingiz javobgar bo'lib qolasiz. Jahongir Abdullayev uyini sotib ko'chib ketadi debdilar. Uyini sotuvga qo'ygan, hech kim olmaydi. Chunki lo'lilarning uyi ham unaqa emas. Men bir marta kirganmanda uyiga. Ishtonlar osilib yotibdi, xullas rasvosi chiqib ketgan uyiga. Endi remont qilyapti shekilli kimlardir. Lekin mahalla qaniydi sotib chiqib ketsa degan orzuda. Boburjon Ahmadjonov, qora aka, Marg'ilon haqida hadis bormi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bog'cham degan ekanlar. Shu sahihmi? Javob uchun rahmat debdilar.
Yok, sahih emas. Birodarlar urushmanglar. Jamshid Ahmedov birodarimiz uzr so'radi yuqorida. Bir-biringlar bilan uzr so'rashib, salom alik qilib qo'yinglar. Yaxshisi kerak emas. Fazliddin Nosirov haqiqiy jinoyatchi yoki tuhmat bilan qamalganlarni aniqlaydigan jamoasi yo'qmi debdilar? Bor. O'shani aniqlab tuhmat bilan bo'lganlarni qo'yib yuborish, oqlash, kechirim so'rash, ish bilan ta'minlash, boshqa narsalarni harakati bo'lyapti. Lekin haqiqiy jinoyatchilar ham bor. Haqiqiy jinoyatchilar bor. Buni esdan chiqarmaslik kerak. Davlat davlatchiligini qilish kerak. Musulmonlar o'zlarini ishlarini qilishimiz kerak biz. Agar faqat siz bilan biz aytgan gap bo'laveradigan bo'lsa, unda davlatchilik qolmaydi. Davlatchilik qolmaydi. Bu mavzularni ciddiyati bor, uni ciddi o'zi soha egalari shug'ullanish kerak. Urushmanglar birodarlar, urushmanglar. Barno Tursunov, Mirrahmat rasmi bo'lsa jo'nating menga debdilar. Rasmini ko'rmang, tabiyizni buzadi. O'zi rasmi bir yaxshi, chiroyli bir musulmon siyratidagi odamga o'xshaydi, lekin gapirganda uning sassig'i chiqadi yozgan gaplarida. Abdulloh Hanafi degan birodarimiz, haliyammi? Biz zerikib ketdik-ku bu mavzulardan. Siz zerikmadingizmi, omad debdilar. To'g'ri, ba'zilar zerikadi, chunki zerikadigan darajada cho'zildi. Abdulloh Xolmatov, siz demokratiyaga ishlaysizmi debdilar. Siz Marsda yashaysizmi? Shu savolga javob bersangiz, keyin javob beraman. Ulug'bek Muhammad Xo'jayev degan birodarimiz, bu kishi hozir haramdalar. Haramdan salom deyaptilar. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bu birodarimiz bilan qadimdan, eskidan tanishmiz. Yaxshi guvohlik ma'nosida, musulmon musulmonlarni bir-biriga muhabbatlash ma'nosida xolis samimiy birodarlarimizdan. Alloh taolo ibodatlaringizni qabul qilsin. Salom haram ahliga bizdan nomimizdan salom ayting, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bizning nomimizdan salom ayting, ibodatlaringiz qabul bo'lsin, haqqimizga duo qiling. Qanaqa mashinadasiz debdilar? Sparkdaman, Sparkda. Sparkda ketyapmiz. Rul chapdami debdilar? Yo'q. Chapda rul, faqat ekran shunaqa ko'rsatyapti sizlarga. Ekranni teskari qilib qo'yaman. Jamshid Ahmedov, yuzi ko'rinmaslik sabab bo'la olmaydi debdilar. Yo'q, yuz ko'rinish kerak. Mavzularda savol beradigan, jiddiy ishlarga aralashadigan, unga tuhmat, bunga eshitganini gapiraveradigan odamlarning yuzi bo'lish kerak. Jamshid Ahmedov, yuzi bo'lmasa bu gaplarga aralashmaslik kerak. Kuzatuvchi bo'lib, o'quvchi bo'lib tursangiz, gap yo'q yuzsiz holda. Qo'rqsangiz, misol uchun, ba'zi tashvishlarni qilsangiz, tushunamiz sizni. Tushunamiz. Biroz yuragingiz yo'q bo'lishi mumkin. Musulmon odam qo'rqoq bo'ladimi? Bo'ladi, bo'lishi mumkin. Lekin jiddiy mavzularga aralashyapsiz. Anvar Qorakani fatvosi bilan otillarga ishtirof solgan deyapsiz. Yuzsiz holda aytyapsiz bu gapni. Kelib isbotlang uni, isbotlashingiz kerak uni. Bu mas'uliyat. Qiyomatda so'rovda qiynalib qolasiz deyapman sizga.
Shavkat Rabbimov, assalomu alaykum, yaxshimisiz domla? Savolim bor edi. Sharoit shariatdan ustun degan gaplarni eshitdim. Shu savolga javobingizni kutaman. Rahmat oldindan, debdilar. Bunga o'xshagan qoidalar qoida qilingan bo'lsa, umumiy asoslarni ifodalamaydi. Qoidalar juz'iy narsalarga ifoda qilishi mumkin. Masalan, sharoitga ko'ra ba'zan shariat yengillashadi desa to'g'ri bo'ladi. Zamonning tag'ayyuri bilan fatvolar o'zgaradi. Shunga o'xshagan narsalar haqida bo'lish kerak, siz aytayotgan narsa. Eldor Odilov Dubaydan yashovchi muxlislardan salom deb turar. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Meroch haqida Nigora Zakirova so'rayaptilar. Unga suhbat qilaman inshaalloh. O'tirib hammasini gaplashamiz ular. Muhabbat Ahmadjonova degan singlimiz. Assalomu alaykum. Qadr kechasini o'z uyida o'qigan yaxshimi? Onamlar uylarida ko'pchilik bilan o'qishadi. Xo'jayinim bormisan dedilar. Uyda o'qiysan, barakani ham shu keltiradi, keladi dedilar. To'g'ri aytibdi xo'jayiningiz. Kunduzi ziyorat qilib qo'ysangiz bo'ladi. Qadr kechasida o'z uyingizda bo'lganingiz yaxshi, afzal ayollarga o'z uyida bo'lgani. Afzal birodarlar, yana yo'lga tushib ketyapman. Hozir safar masofasiga chiqib oldim. Inshaalloh sekin asta sekin asta inshaalloh Marg'ilonga yetib olishim kerak bugun. Alloh nasib qilsa. Demak, suhbatni xulosalab qo'yay. Suhbat falsafa haqida edi. Falsafadagi bir termin haqida, a priori haqida edi. A priori teoriya Kant, Immanuel Kant teoriyasi hisoblanadi. Uning ma'nosi, ya'ni uning ta'rifi a priori asli ilmiy asosga ega bo'lmagan, lekin aqllarda haqiqat sifatida gavdalanib qolgan xabarlarga a priori deyiladi. O'zi asli ilmiy asosi yo'q. Ilmiy asosiga yetib ham bo'lmaydi. Masalan deylik, buni to'g'ri ma'noda qabr azobi to'g'risida ilmiy asosni modda tomondan yechib bo'lmaydi. Mana bugungi kundagi moddiy laboratoriya sharoitida qabr azobini isbotlab bo'lmaydi. U a priori, ya'ni moddiy jihatdan ilmga kuch beradigan shu moddiy moddani o'rganish orqali ilmni tan olaman deganlar uchun qabr azobi a priori. Biz musulmonlar qabr azobini nima deymiz? Sodiq xabar orqali iymon keltirganmiz deymiz. Sodiq xabar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bizga kelgan. Rasulullohdan tavotur ma'nan mutavotir darajada kelgan xabar bo'lganligi uchun unga biz iymon keltiramiz. Bu a priori, to'g'ri ma'nodagi a priori bo'ladi. A priorining yomon ko'rinishi bir shaxsni yomon otlik qilib shakllantirib, unga ommaning nafratini yo'naltirishga aytiladi. Bu xavfli, xatarli. Bundan ko'zimizni ochishimiz kerak. Ya'ni bu mavzularni yaxshi o'rganib bilib qo'yishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo inja akum fasiqun binabayin fatabayyanu dedi. Oyatda mana shu a prioriga raddiya sifatida oyat bizga ta'lim berdi. Agar fosiq xabar keltirsa, uni tekshiringlar, tabayyun qilinglar. Mana shu joyda xabarni ham aytib ketishim kerak edi. O'sha oyati karimada sahoba xabar keltirgan edi. Sahobani fosiq deb nomlashdik, odobdan mas deydi mufassirlarimiz. Bu joydagi fosiqlikdan murod xabar. Xabar fosiq bo'ladi. Imom Shofiy aytadilarki, innal akhbar huwa al-fisq deydi. Innal asla fil akhbar huwa al-fisq. Xabarlarda asl qoida ular to'g'ri bo'lmaydi, fisq bo'ladi. Qachonki dalil bo'lgandan keyin xabarni tasdiqlanadi. Masalan, narsalarda asllik halolligu innal asla fil ashiya al-ibaha degan qoida bor. Narsalarda asl qoida mubohlik. Haromlikka dalil kelsa harom deymiz. Xabarlarda buni ziddi. Xabarlarda xabarning asli yolg'on deb e'tibor qaratiladi.
xabarning asli yolg'on deb e'tibor qaratiladi. Isbot topgandan keyin uning haqiqatligi e'tirof qilinadi. Shuning uchun Fozil Qora aka undoq ekan, Anvar Qora aka bundoq ekan, Nargi Qora aka undoq ekan, İbrohimjon domla narkomanlarni tarqatadigan domla ekan deb gap tarqatayotgan sharafsizlar isbotlashsin. İspatlay alışmasa onların şerefsizliği Kur'an-ı Kerim'de gelgen ba'da zalike zanimliği sabit bulupturuptu. Haber, ayet-i kerimedeki haberge göre sabit bulupturuptu. Onlar keçiremem soruşkanı yok. Haberlere puç ekenliği için, delilleri yokluğu için şahsi adavat bilen bizde şahsımızda hücum klişe yaptı. Topinler bilen, cemaainler bilen hücum klişeler. Ey apriori cemaası! O'sha bir rahmati bormi buni, Said Islomi bormi, rahim turdisi bormi, hammasi topi bilan kesin. İnşallah Rabbil Alamin ularga qarshi Robbim yetadi. Biz Robbimizga suyanganmiz, Robbimiz ularga kifoya qiladi. Birodarlar, Allohga omonat bo'linglar. Suhbatlarimizni yana inşallah Rabbil Alamin davom ettiramiz. Haq taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Bu o'tgan kechamiz Qadr kechasiga o'xshadi. Duo qilganlar soragan narsasini so'rab olgan odamlar g'animatdan foydalandi inshaalloh. Chunki biroz yomg'ir ham yog'di. Ya'ni alomatlardan biri. Lekin yana noumid bo'lmaymiz. Kelajakda yana ikkita tog' kechalarimiz turibdi. Alloh o'sha kechalarda qadrni qadriga yetib borishimizda ham subhanahu va taolo o'zi ko'makchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.